Assalomu alaykum. Bugun FIFA Jahon Chempionatining chorak finalida Norvegiya va Angliya terma jamoalari o'zaro maydonga tushadi. Uchrashuv 2026-yil 11-iyul kuni AQShning Mayami shahridagi Hard Rock stadionida bo'lib o'tadi. O'yin O'zbekiston vaqti bilan 12-iyul soat 2:00 da boshlanadi. Norvegiya bu turnirning yoqimli kashfiyotlaridan biri bo'ldi. Jamoa tezkor hujumlari, jamoaviy o'yini bilan kuchli raqiblarni ortda qoldirib, yarim final sari navbatdagi qadamni tashlashni maqsad qilgan. Angliya esa tajribali, muvozanatli tarkibi bilan favoritlardan biri hisoblanadi. Himoyadagi ishonchli o'yin, hujumdagi xavfli vaziyatlar yaratish qobiliyati ularni har qanday raqib uchun jiddiy sinovga aylantirdi. Sizningcha, bu bahsda qaysi jamoa g'alaba qozonib, yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi?